Voy, boy akam, звездный небо lar nima deyapti? Mana buni qarang. Mana boshqa rangiga o'tkazamiz, qarang. Voy, qarang, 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 qarang buni. Voy, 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 almashishini qarang buni. Erinmasdan sanab chiqaman. Ungacha videoga like bosib, Damasni xo'rozini olaman degan do'stingizga jo'natib qo'ying. Mashinamizda Magicar pult установка qilingan. Xo'p, Porsche dizaynli rullar установка qilingan. Pioneer Mafon, Kenwood kolonka, видеорегистратор, Malibu bar, yana boru беспроводной зарядчик lari bilan, qarang mana. Ha, joningdan. Malibu Premier рычаг lar nima deyapti endi bu yog'iga? Bitta laykni bosgin deyapti. Boy akam, bitta laykni bosib qo'yib, haqiqatdan boru Damas oila bo'lib mashina, bilasizmi? 5000 yoqqa, 5000 bu yoqqa qilib turib, kuniga 500 ming so'm, 500 ming so'm pul urib qo'yishyapti. Shu mashinaga mehrni kattasini berib qo'yishgan ekan. Mashinamiz 2025. Mana bu тонировка ga nima deyapti, тонировка? 8 oylik тонировка разрешение si ham bor ekan. Balonlarni qarang. Yangi balonlar taqib qo'yishgan ekan, yangi. Boy akam, mana shunaqa Damasdan borib, хотя бы hozircha 5 tasini olib liniyaga shunday tashlab qo'ysangiz borib, yotib olib yesangiz ham borib, pulni o'zi kelaveradi. Narxini oxirida aytaman, a, boy akam. Keling yaqinroq mashinani qarang. Кругом бегом шумка bo'lgan ekan. Mana qarang. Keling. Mana bagajlarigacha полный шумка bo'lgan ekan. Salon holatini qarang. Mana pollarigacha. Keling, mana шумка ni qarang, шумка ni. Voy voy, nima deyapti bu? Linoleumni ham bor, yaxshisini yoqtirib qo'yishgan ekan. Mashinani tayyor olarkansiz, bosib yuboradigan joy ekan. Mashinamizda тонировка, pult, kolonka, mafon, шумка, balon, gaz balon hammasi bor ekan. 2025 yurgan пробег i 50 ming kilometr. Краска siga keladigan bo'lsak, keling. Mana shu крыло sida краска si bor ekan. Keyin bagaji almashgan ekan, do'stlar. Qolgan joyi ichlariga o'tmagan ekan. Mana panel bor-ku, panel. Panel yangi qo'yilgan ekan, bo'ldi. Ichlariga o'tib ketmagan ekan. 2025 50 ming yurgan. Bunaqasini borib tozasini bozorda 8,5 ming so'rab turishdi. Sizlar uchun borib shu mashinani 6800 dollarga qo'yib beramiz. Videoga обязательно like bosib, Damas ishqibozlariga shunda jo'natib qo'yinglar. Chunki juda ham narxi arzon. Bosib olsanglar bo'ladigan joyi.